Assalomu alaykum, Hazorasp Velolar kanali obunachilari va kuzatuvchilari. Bugun Hazorasp Pirim bozoridan narx navolar boladik. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Necha so'm bo'ldi o'zi? Bola 15 dan. 15 ming so'mdan. Necha kunlik bular? 3 kunlik. 3 kunlik. Qarasam savdo qiladi. Aniq garantiyali. Garantiyali. 15 dan. Savdosi yaxshi. Ay, bu yerda quyon g'ozlar bor ekan. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Sizlarmi g'ozlar? Kakkildaklar uyda to'la. Necha so'm bo'ldi bu g'ozlar? Ikkisini olsangizlar 500. Ikkisi olsangizlar 500, 250 da. Birisi olsa 300. Ha, birisi olsa 300 bo'ladi. Xo'rozlar nega bu? 160, 170, 140. Har xil. Tovuqlar nega? Tovuqlar 120, 130, 150, 160. 160 oladi. Quyonlar 100 dan boshlanadi, 150, 200. 100 dan boshlab 200 adam. Bu yerda tuxumlar ham bor ekan. 20 dan. Qaysiniki? G'ozki. G'ozki. 10 dan индюк. Brahma 7 dan. 7 ming so'm bo'ladi. Sizda ko'pmi, telefon nomeri aytib qoldirasizmi? 94, Tamam. 115, 02, 30. Telefon gaplashasizlar. Bo'ladi. Savdolashasizlar. Ilohim, aytgan kelsin. Yaxshi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha so'm bo'ldi bular? Ular 35. 35. 3 oylik bular? 3 oylik. 3 oylik 35 ming so'mdan ekan. Bular sizmi? Bular 22 dan. 22 dan. 1 oylik. 1 oylik 22 ming so'mdan ekan. Bo'ladi. Savdosi yaxshi, bo'ladi. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Bormi? Odimsiz? Necha so'm bo'ldi bular? 23 ming so'mdan. Necha oylik bular? Bular 40 kiloga. Mondagilar ne? 27, 25 beriladi. Telefon nomerini aytasizmi? 91 Tamam. 179 80 89. Telefon gaplashasizlar. Shu YouTube'dan ko'rmasalar yetkazmasmi? Qaytib. Ustidan qaytib berilaman. Gaplashaveramiz. Nima chiqarak odam bor, chiqarak kerak bizga. Savdosi yaxshi, yaxshi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha so'mdan bo'ldi bular? 35 dan. 35 ming so'm. Ha. Toza rasmiylar. Xo'roz ne? Xo'roz 500. 500 ming so'm ekan. Hozir ustida qaytadan joy bo'ladimi? Nomer qoldirammi? Ayting. 50lik Tamam. 540 07 78. Telefon gaplashasizlar. Savdosi yaxshi, yaxshi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha so'm bo'ldi bular? Sizlere 25 milyon optima. 25 ming so'm optima. Tasavvurkası var. Dastlabkasi bor ekan. Telefon nomerini ayting ularga. 94'lük 764 0900. Telefon gaplashasizlar. Bular ne? Buna 20, 24 bula. 23'ten beremiz. 24, 23 ming so'mdan beriladi. Optima. Optimal bo'ladi. Bu sizlardanmi? Ama benden. Necha so'm bu? Bula 30'dan bula. Bu 30 ming so'mdan. 2 oylik bular? Bula 2 aylık bula. 2 oylik bular ne? Bula 47 günlük. 47 kiloga bo'ladi. Savdosi yaxshimi? Yaxshi. Bir like bosib qo'yishni unutmanglar, obunachilar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha so'm bo'ldi bular? Bular 20, annemin çalar. Bular 25. 25. 2 oylik? Bir aydan ötken. Bir oyda o'tgan 25 ming so'm bo'ladi. Bular savdosi yaxshimi? Xolos. Mana bu yerda buvomisini so'raymiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha so'm bo'ldi bular? 60 dan. 60 ming so'mdan. Bular kimdan? 80'den. 80 ming so'mdan. Tuzala ne? Gele 24'ten beremiz. 24 dan beriladi. 3 oylik 40 kiloga ham bular. Bir ay bo'ldi. Bo'ladi. Savdosi shunda. Yaxshi bo'ladi, savdosi yaxshi. Ey bolalar, Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha so'm bo'ldi bular? Bloger. Blogermisan? Ha, Hazorasp e'lonlari. Qarzarat e'loni. Aytgan e'lon. Bo'ldimi? Endi shu Brahma. Bravo. Bondagilar kimlar? Bular berma. Necha so'm bo'ldi hozir? 35. 3 oylik? 3 oylik bola gapti. Bo'ladi. Savdosi shunda. Jujalar olamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha so'm bo'ldi bular? 25'ten. 25 ming so'mdan ekan. 3 oylik? 2 aylık olacak. 2 oylik bola. Bu ne? İkisi bir ekan. Bo'ladi. Savdosi shunda. Hurmatli obunachilar, bir like bosib, kanalga obuna bo'lib ko'rsatmanglar.